Viloyat kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi hamda hamkor tashkilotlar tashabbusi bilan viloyatimizda mavjud oliy ta'lim muassasalarini tugatayotgan bitiruvchi talabalarning bandligini ta'minlash maqsadida Urganch davlat universitetida oliy ta'lim muassasalari bitiruvchilari mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Yarmarka davomida viloyat hokimi Jo'rabek Rahimovning bitiruvchi talabalar bilan uchrashuvi ham o'tkazildi. Oliy ta'lim tizimiga nazar tashlaydigan bo'lsak, oliy ta'limga ega bo'lishni xohlagan yoshlarning aynan qabul kvotalarining oshishi bu birgina mehnat bozoriga malakali va tajribali kadrlarni yetkazib berishga ham xizmat qilish uchun yaxshi imkoniyat bo'ldi deyish mumkin. Urganch davlat universiteti misolida mavzuga nazar tashlaydigan bo'lsak, shu joriy yilning o'zida universitetni 8 mingdan ortiq bitiruvchilar tugatadi va mutaxassislik diplomlarini qo'lga kiritib mehnat bozoriga kirib kelishadi. Ularning bandligini ta'minlash esa oldinda turgan katta vazifalardan biri hisoblanadi deyish mumkin. Shu nuqtai nazardan Xorazm viloyati hokimligi oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan oliy ta'lim muassasalari bitiruvchi ularning bandligini ta'minlash maqsadida mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Yarmarkada viloyatdagi 13 ta tuman shahardan 800 dan ziyod idora tashkilot 5800 ta bo'sh ish o'rni bilan ishtirok etdi. Mazkur bo'sh ish o'rinlaridan 3200 tasi uchun oliy ma'lumot talab qilinadi. Yarmarkada har bir tuman shahar uchun alohida pavilyonlar ajratilgan bo'lib, ularda maslahat burchaklari ham tashkil qilingan. Bundan ko'zlangan maqsad mehnat bozoriga endi kirib kelayotgan yosh kadrlarga ish beruvchi va xodim o'rtasidagi majburiyatlar, vazifalar haqida, shuning bilan birga mehnat qonunchiligi bo'yicha keng roq ma'lumot berishdir. Hech birimizga sir emas, oliy ta'lim muassasasini tugatayotgan bitiruvchi talaba va ularning ota-onalari oldida o'qishni tugatgandan keyin ish o'rni topilarmikan degan savol ko'ndalang turadi. Mazkur yarmarkada aynan shu savolga javob topib, ishga joylashish bo'yicha 197 nafar bitiruvchilar yo'llanma olib, shundan 114 nafari bugunning o'zida ishga joylashdi. Urganch davlat universitetining tarix fakulteti bitiruvchisi Zebinuso Yusupova ham ana shunday ish o'rniga ega bo'lgan yoshlardan. Biz bugün bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasiga keldik va bu yerdan o'zlarimizning ya'ni Qo'shkibir tumani hududiga yaqin 19-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabidan ishga, ya'ni tarix fan o'qituvchisi sifatida yo'llanma berishdi. 15 avgust sanasidan boshlab ish faoliyatimiz boshlanish haqida tushuntirib o'tishdim va bungacha men qizg'in tayyorgarlik bilan, ya'ni o'quvchilarga bilim berish bo'yicha tayyorgarliklarni ko'rishni boshlayman. Biz Urganch davlat universitetining madaniyat saroyidamiz. Bu yerda Xorazm viloyati hokimi Jo'rabek Rahimov bitiruvchi talabalar bilan ochiq muloqot o'tkazmoqda. Rasmiy ashxonalardan holi tarzida aynan bitiruvchi talabalarning ishga joylashish masalasidan tortib, aynan hududni rivojlantirish borasidagi taklif va tashabbuslarni o'rganish bilan birgalikda bu yerda viloyat hokimi yoshlarning yangi tashabbuslarini, loyihalarini ham o'rganmoqda. Kitob shunday iboratki, bu yerda oraqgohlarda til lagerlarini ham tashkillashtirish, ya'ni til kurslarini ham ko'paytirish va mavjudlarning sifatini yaxshilash taklifini bildirmoqchi edim. Yoshligimdan texnika sohasiga qiziqqanim sababli shu yo'nalishni tanlaganman. Men shu amaliyot o'tagan joyimda mana bu yil o'qishni bitirib, shu yerda ishga joylashdim. Xorazm viloyati hokimiga Urganch davlat universiteti, nafaqat bu universitet, boshqa barcha universitetlar hamda viloyatimizdagi barcha ishlab chiqarish korxonalari bilan bitkazuvchi yoshlarni ishga joylashish borasida, amaliyot o'tash borasidagi bundan ham yaxshiroq strategik aloqalarni yaxshilash maqsadida taklifimni aytib o'tdim va men taklifimni viloyat hokimi qo'llab-quvvatladi. Samimiy ruhda o'tgan uchrashuvda yoshlar o'zlarining g'oyalari, takliflarini bildirish barobarida viloyat hokimidan muammolari yechimida ham amaliy yordam so'radilar. Yoshlar tomonidan ko'tarilgan masalalarning bir qismi shu joyning o'zida yechimini topdi. Hal qilinishi vaqt talab qiladiganlari esa viloyat hokimi Jo'rabek Rahimovning nazoratiga olindi. İnsonlarning ortiqcha vazn orttirish oqibatida turli xil kasalliklar kelib chiqmoqda. Biz shu ortiqcha vaznga qarshi fitness gimnastika mashqlari bilan ularni ozdirishga harakat qilmoqdamiz. Shu xususda men fitness klubi ochib, o'z tadbirkorlik faoliyatimni olib borayotgan edim. Tadbirkorlik faoliyatimni kengaytirish uchun ijaraga bino qidirayotgan edim. Ijara pulini katta qilib aytganliklari uchun faoliyatimni olib bora olmayotgan edim. Bugun mana shu uchrashuvda Xorazm viloyat hokimi menga faoliyatimni kengaytirish uchun ijara binosi hamda uni 6 oylik summasini to'lab berish haqida aytdilar va men bundan juda ham xursandman. Shuni ham e'tirof etish kerakki, davlat fuqarolik xizmatchilari vakant lavozimlarining yagona ochiq portali vacancy.argos.uz orqali e'lon qilingan tanlovlarda Urganch davlat universiteti oxirgi 5 yillik bitiruvchilari bo'yicha bitiruvchisi eng ko'p ishga qabul qilingan oliygohlar top 20 taligida 3-chi o'rinni egallaydi. Birgina Urganch davlat universitetini olgan bo'lsak, bu yil 8209 nafar
talebemiz bitti. Bundan 5674'te şundan gündüzgi bölümü bakalavr talebi yönelişleri ve magistro mutasitlerini bitirdim. Şimdi aldığımız diye bir maksat bana ağzı geçer bitirdim 82%'ı. Birinci kilişülen kıl geldi hala. Şimdi lakin de işe çalıştırır hala. Şimdi bundan yine devam kılıp durup maksadımız şu 100% talebelerini işe çalıştırış ve bendiğin teminler. Xulosa o'rnida bugungi kunga kelib oliygohlarda talabalar bandligini ta'minlash va bu jarayonni doimiy nazorat qilish viloyatdagi mavjud ish o'rinlari prognozidan doimiy xabardor bo'lgan holda nazariya va amaliyot uzviyligini ta'minlash sifatli mutaxassis kadrlar tayyorlash jarayoni tizimli yo'lga qo'yilmoqda.